Kecha qizimizning birinchi bolalar bayrami bo'lganligi uchun bayramni noodatiy o'tkazish uchun piknik qilgani chiqdik. Birinchi o'rinda piknik uchun kerakli narsalarimizni oldik va bolajonimizning koleskasini ham oldik. Bola bilan ko'chaga chiqqanda koleskasi chiqmaydi, chunki qo'linglar og'rib ketadi va mashinadagi narsalarimizni ortib yashil zonaga yo'l oldik. Piknik uchun eng zo'r ovqat bu pitsa. Yo'l-yo'lakay pitsalarimizni ham oldik. Xitoydan zakaz qilgan piknik uchun kovliklarimizni to'shab, dasturxonlarimizni yozib, ochiq havoda mazza qilib pitsalarimizni yeb oldik. Ko'cha juda ham issiq edi. Biz piknik qilgani Milliy bog'ni tanladik. Milliy bog'ni tanlab juda ham adashmagan ekanmiz. Milliy bog' juda ham salqin. Ayniqsa atmosferani qaraylik, yam-yashil zona, daraxtlar, ayniqsa fontanchiklari har doim Milliy bog'da qo'shilgan bo'ladi. Piknik qilsanglar, Milliy bog'ga kelishinglarni maslahat beraman. Mana piknikimiz ham tugadi. Milliy bog'da ozgina прогулка qilib uyga ham qaytdik. Piknikda juda ham maza qildik. Har hafta piknik qilishga o'zimizga qaror qildik. Ayniqsa bolajonim ham toza havoda maza qildi. Piknik qilish uchun yana qaysi joylar yaxshi deb o'ylaysizlar? Kommentariyada yozib qoldiringlar.